Assalomu alaykum qariyolasi, yaxshimisizlar, charchamasin yuribsizlarmi? Bugun sizlar bilan birgalikda juda ham chiroyli vlog bo'ladi, chunki bizning YouTube kanalimiz 1 millionga yaqinlashmoqda. Men mana shu narsani o'zim uchun va sizlar uchun ham tarixga qoladigan tarzda chiroyli bir vlog qilmoqchiman va bu vlogimiz juda ham qiziqarli bo'ladi va men hozir 1 million bo'lishimizga sanoqli soatlar qolgan, hozir soat 4 va qidenta bir 3 soatdan keyin biz 1 million bo'lamiz va Aslanboy hozir yo'lda kelyapti. Biz hozir birinchi bo'lib kiyimimizni kiyib Aslanboyni kutib olishga yo'lga chiqamiz va u yerini video davomida ko'rib boramiz. Ketik. Hozir biz uje vokzalda Aslan kelib bo'lgan. Hozir kelgan, hozir uni kutib olamiz. Qani endi, qani qidiramiz. Xo'sh, hozir biz bot Aslanni oldik. Uncha ko'rinmayapman hamma. Qo'rqma, o'sha qo'rqmaydi. Hozir endi birinchi tortni olamiz. Tortni olganimizdan keyin balonni olamiz. Balonni olgandan keyin uyga boramiz. Uyga borgandan keyin dastavka kelish kerak, sharik 1 million balo batarli. O'shani kutib olamiz. O'shani narsani qilib bo'lgandan keyin stream yondiramiz. Hozir soat 5. Nu, uspet qilamiz soat 7gacha hamma narsani qilishga. Bu narsa hozir tarixda qolib ketadigan istoriya bo'ladigan bu vlog. Mana shunaqa yaxshi kunimda Aslam yonimda, bolalar yonimda, hamma zo'r. Hozir tortni olgandan keyin tortni masalaga ko'rsataman qanaqa bo'lishini. Xo'sh, tortni ham oldik. Ko'rishga tayyormisizlar? Tara tara daran. 1 million skora bo'ldi. 1 million tort tayyor. Bizga yubordi, rahmat katakon. Esingizda bo'lsa, 100 mingta bo'lgan paytimizda ham yuborgan edi. Shuncha yil o'tdi, shuncha harakat qilib, mabod 1 millionga ham yuboryapti. Rahmat katakon e'tibor uchun. Juda ham men xos xursandman. Men nimasiga xursandman? 100 mingta bo'lgan paytimizda ham yuborgan bobam 1 millionda 1 million bo'lyapman, yana tort kelyapti. Zo'r. Endi hozir oladigan narsamiz balonni olamiz deb, balonni olgandan keyin stream qilishni boshlaymiz. U yerni sizlar vlogda ko'rasizlar. Balon olindi. Aslanboy keldi. Balonni birinchi marta ko'rishingiz uchun. Birinchi marta ko'rishyapmiz. Endi salgina uyalish bo'yapti, lekin balon uyalyapti-da, men umuman uyalmayman, bilmayman. Balon qizlarga o'xshab uyalyapti. Yo'q, hazillashyapti bolalar. O'zini tortib o'tiribdi hozir. Shunaqa gaplar. Tortini ish kerak deb o'ylaydi. Rubo qiz ham bo'yicha tortinadi-ku. Bu uyga keldik. Hozir endi asosda kirib stream yoqamiz. Hamma shu yerda Aslanboy, Balu va biz 1 million yuz streamni yoqish jarayonida turibmiz. Bilasizlarmi, ammo bu kuni shunaqa kutganman, hozir просто hozir nachat bo'lsaman uchun bo'ldi. Taqara-taqar streamga odamlar kiradi, taqara-taqar 1 million bo'ladi hozir xudo xohlasa. Hozir men sizlarga nima deyishni bilmayman, chunki shunaqa hayajondaman, chunki 1 million birinchi bo'lib, bu umuman boshqa narsa. Umuman hozir boshqa narsa. Tarixda qoladigan narsa bo'ladi, men deb o'ylayman, chunki kelajakda men bola katta bo'lishdiki, birinchi 1 millionni baribir kardinal urib qo'ydi-da. Birinchi. Hozir mana shuncha do'stlarim yonimda, katakon rahmat Aslan, Ballu kelganingiz uchun hurmat qilib vasha yashayman. Rahmat katakon. Endi boshlash kerak. Mana bismillohir rohmanir rohim. Ketdik. Opa. Boshlandi. Shu qolganini vloglarda ko'rasizlar. Televizor ko'rdim. Meni ko'p 1 million bo'lgan. Ko'rdanmi hozir? Ko'rnadi. Mana qarang, kirmasa ko'rinmaydi. Shuna ham rejalarimda. 17 mingta odam ko'ryapti, bu rekord. Aslanboyda 14 mingta bo'lgan, sochini olgan paytda amanda hozir 15 mingta endi, 14 mingta. O'zingizni maqtab qo'ysizlar bo'ladi, yaqinlab yubilasiz. Ha, 17 ming hozir 1 million bo'lgan payt 20 mingga chiqsa kerak. Xudo xohlasa. 20 mingga chiqadi xudo xohlasa. Buxoroda fans bilan chiqasizmi? Xudo xohlasa, aka. Xudo xohlasa, lekin bugun yerda nima? Kim bu? Yo'shibdi bu. Davay. Qani kim birinchi? Bo'ldi. Mana mana bu yerda-da. Qalay zo'ring qanday? Naqamas aslan gap yesha olmaydi. Hozir biz nishonlayapmiz. O'sha payt 20 mingta odam bizni streamimizni ko'rib turgan edi va men hammadan 1 million bo'lishimizni so'radim. 1 million go bo'ldi, ketdik. Go! Davay. 1 million. Davay. Yeah, I'm
Ben verdim bunu. Rolex. Karin kim bilan podmostdi? Yo, men bitta taq ko'rich. Like'ni 30 ming ta qila olmaymizmi hozirda, bolalar? Mana shunday. Oxirida mana mana bunaqa. Ey, ahmoq, hazirlashdim. Bu bolalar nurli bakalarga qo'yib. Er qo'yosh, xurulkan elga Baqlajon, sen o'zing do'stlarga yo'ldosh, mehribon, mehribon, yashnagay to'abad ilman ijod, shukrating porlasin, toki bor jahon. Jon Uzbekistan Ajdodlar Mardam haylagay ruhi senga Mahliyo Mahliyo Kendimize Yaşnagay to'g'ri Yaşnagay to'g'ri abad ilmu fan ijod Yaşnagay bitta strochka qaytaraman Qolamni Mahliyo haylagay diyor Uzbekistan Pod bola streamni ham o'chirib oldik va streamda ko'p kishi, juda ham ko'p kishi donat qildi va mana kuzatganlarga alohida katakon rahmat va donat qilganiga alohida rahmat. Kimlar donat qilgan bo'lsa, men hozir bitta-bitta o'qib o'tiribman. Vot, men Azimga katta rahmat 900 ming donat qildi. Va afsun hammalariga katakon rahmat. Bu yerda juda ham ko'p, lekin eng zo'ri mana buniki. Aslamning dadasi. Qo'ysanglar. Va men donat qilganlarga katakon rahmat. Juda ham ko'p donat qilganlar, juda ham ko'p. Rahmat kameraga kuzatganlar. Endi bu yerini yo'lda gaplashib ketamiz. Hali vlog tugamadi. Endi men o'tiribmiz. Davay. 16 yanvar kuni biz 1 million bo'ldik va bu kunimiz o'zining qoyasiga yetib bormoqda. Lekin vlog tugamaydi. Hozir Aslan va Baluni uyga qo'yib Qanday bo'ldi Aslan bugungi kuningiz? Yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Bizga ham nasibsan 1 million bo'lish. Xudo xohlasa. Xudo bergan kun Aslan ham Balu ham 1 million. 1 million emas, 10 million, 100 million ham bo'ladi. Faqat Alloh berishi kerak. Xudo xohlasa. Sizlarga ham nasib qilsin. Yaxshi niyatda bu kunimizni asosiy tugatyapmiz. Ey, Xudo xohlasa ertaga yana chiroyli joylarda vlogni davom ettiramiz. Xayr. 2-chi kun. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum jigarlar. Yaxshimisizlar? Bugun biz Aslanboy bilan Buxoroning eng qadimiy joylardan biri Arkda yuribmiz. Qanaqa ekan Aslan? Chotki ekan. Oldin tushunmasimdan narsalarga. Hozir men bu yerda aylanib ko'rib bitta narsani tushunayapmanki, turistlar nimaga kelishini men bu yerga kelib tushundim mana shu narsani. Shunaqa zo'r joy, ya'ni odam ko'rganda prem tushunadi. Oldingi odamlarning hayoti qanaqa bo'lgan, nimalar bilan zanimatcha qilishgan odamlar. Mana bu yerlarimda ko'rsatsangiz Birde kanadır kazılma, topulma, nümadırlı var oken. İyi, hazır biz yürgen cahimiz, aldın yapak bugün oken, turistli uçun. Buharana in tipazı turpuz zeyem, pahalı amma şuna diyor ama. De, haz korsan ama. Birde, az güne yürüp sürekli pastik kurduğum da Buharana. Aslan, birde, ürünün de kurmaya hayvanlarımı kurduk. Birde, birde işlediğin halıdan sonra geldik, buranın hamması jivoy, prosu bile kotur koyul geldi işte. Mağul ekin zor. Bir sürede öldürer. Peki, ben o, bu, sen. Mana shu hozir bizni tomosha qilayotgan san mana shusan. Kirasan. Chista. Lekin men bu yerda eng hayron bo'lgan narsa nima bilasizmi? Mana bu yerda deganlar, bir bitta. Juda ham chiroyli. Bahodu chaqaloqchalarni ko'tarib ketaladi-a? Da, bemalol. Haligacha bormi shunaqasini deb o'ylaysiz? Yo'q, u yo'q bor, bor, bor. Ata topsa bo'ladi. Topsa bo'ladi. Tog'a tepasida. Ragana qarang. Yo'q, shu zo'raga. Yo'q, original. Da, hammasi bu yerda hamma o'tirgan narsa original i prosta qotirib qo'yilgan o'sha davrda.
Eçkile, muşuk, muşuklarına kataligini sayıla, o şapayetteki muşuk. Muşuklarına hakikaten... Yolbars. Bolası. Süyemize geldi. Baraj da var. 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 Baraj da Şey, o şapayet hava narsa kata bugün, ilonla küçük bugün. Bana ne mi? Korakul terileri... Bunu yungiden teri yasak. Haa, de. O şapakta kışke kiyim ha? De, kiyim. Hayır, zor. Bana yine bitti, o şapakta... Müşüylerden. Yavoyum şu. Kızıldepe yavoyum şu gibi. Doğru ya. Yavoyum. Şimdi... Ağızlardan malum abi kotur koyuluyor yani. Kanaya ağız yine konçası vardı. Ağızı kotur koyuyormuş o konçası. Nefes. İçi de. Bunu götter yine hadi. Şöyle bala keliyle. Sen bir kelip aylanıp görüyorlar. Jibuyu kursalarım. Güdeyim bir interesini görüyorum. Biz hosilege video arkayla yedik kızı vermemiz. Jibuyu kursuyla başka. Ama ki biz gelip çöntürü verdiler. Oğuldum pahlavan bugün. İsmi ne miydi? Pahlavanın ismi. Ake? Nabı. Pahlavanın ismi ne miydi? Pahlavan Rüstam'ı dostum avka deygane. Rüstam'ı dostum diyen adam avka deygane. Pahlavan mı? Pahlavan mı? O galiba. Prosu hazır mı? Garaj mani yediğim adam bugün ekinde şu var. O deyip kosa. Sol sola diyen narsa olmaz. Prosta kosa. Kosa ne görüyorsun lan burada? O kurtarıp içken ne abi? Bir iki tarafını yine kurtarıp çoruğu var mı? Kanaka bu yine loşka. Loşka değil mi? Hazır gelip, hazır sana bir kosa okut diyen mesela bana. İşken de orada. Bunda sumalı kılışadık hazır. Sumalı kılıkken de bir uzları gelip. Çorolle yine nerede koyarlar? Manzara bo'yicha Samarqand chiroyli uylarni lekin beranchi chiroyliga. Bugun biz Aslanboy bilan xayrlashadigan paytda vaqtlar kelmoqda. Rahmat Aslan kelganingiz uchun. Shunaqa mehmondo'st insonligingizni men bunaqa darajada deb o'yladim deb o'ylamagandim lekin bilmadim qayerdan bunaqa narsa o'rgangansiz. Juda ham mehmondo'st. Rahmat. Zo'riga degansiz. Ey men berdi juda ham yaxshi insonlar bilan tanishdim. Fakat kardinal verdi, 3'te, 4'te yani zor zor bolla var. Onlar benim yaklaştık. Hemşe, kumlu açık bollayı kendiler. Kuda olasa ben Bukhara'nı isimde kaldırdım. Bundan ki her oy Bukhara'yı kip duramam ben. Yani her oy aslamı Bukhara'da bolla. Şey. Lekin ben hala kademi joylarını aylanış kursu etkimadım. De, biz ama çünkü vakti etmedi. Yana kelam. O yüzden yaklaşık uyandık. Kuda olasa ben yana kelama bir gün ertelepten keç keçe Bukhara'nı polnusu aylam çıkarmış. Bu düşünde. Yana bir bor rahmat. Sizga ham tushur rahmat. 1 million bo'lish bizga ham nasib bo'lsa. Xudo xohlasa, keyingisi sizda. Men boraman. Xudo xohlasa, Aslanboy ham 1 million bo'lgan payt taklif qilsalar boraman, xudo xohlasa. Biz shu vokzalga keldik. Da. Vlogimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda va mana streamimga tashrif buyurgan Aslan, Ballu va mana shunaqa baxtli kunimda yonimda bo'lgan hamma do'stlarimga va sizlarga kattakon rahmat. Bu 1 million bo'lishimni prosta tarixda qolarli qilib vlog qilmoqchi edim va qildim. Bu o'zi xudo xohlasa 1 million, 2 million, 5 million, 10 million bo'lgan paytda mana shu vlogni ko'rib Vay, Aslam esizdami va Ballu esizdami mashina qilgan edik. O'sha payt anu kattaroq uylarda bo'ladi. Hamma bir emas, hamma kattaroq uylarda bo'ladi va mana shu vlogni ko'rib, mazza qilib o'tirib choy ichib o'tiramiz. I shu orada men o'zimni hamkasblarim, hamma streamerlar, hamma kichigidan yangisidan tortib eng kattasigacha, yoshidan tortib eng qarisigacha hamma o'zimni hamkasblarim, streamer, blogger, hamma-hammalarga 1 million, 2 million emas million-millionlarga yetish nasib qilsin. Men hech kimga dir g'arazligim yoki boshqa emas. Chin ko'ngildan aytaman. Ko'rdinglar, havas qilib shunaqa natijaga erishdim. Alloh berdi, Alloh beraman desa, ortig'i bilan berib qo'ydi. Hammalarga kattakon rahmat. Kardian oilasi Sila, Kardian oilasi men sizlarni yaxshi ko'raman. Biz 1 million bo'ldik. Bu vlog esa tarixda qoladi. Hammalarga kattakon rahmat.